Nima uchun eng yaqin o'rtog'ingiz do'stingiz Sherzod Bin kinoni tark etdi? O'o. Sherzod Bin, Sherzod Bin to'g'risi anchadan beri ko'rishmadik. Oldin ko'p sirlashardik. Hozir u darajada sirlashmaymiz. Biznes qilish yo'lini ma'qul deb topdi menimcha. U hozir to'g'risi aynan qaysi biznes bilan shug'ullanayotganini bilmayman, lekin aniq biznes bilan shug'ullanyapti. Shu bilan birgalikda o'sha o'zi to'y qilish kerak, u tegiga uy olish kerak, chunki aka-ukalari bor, alohida chiqish kerak, uy olish kerak, uni ustiga o'sha mashina deganda, shuning uchun u shu yo'lni tanladi. Moddiy jihatdan mana shu yo'lni tanladi. Lekin bu haqida u bilan hali o'tirib gaplashamiz. To'g'risi, hali suhbat bo'lgan. Hozir menimcha chet elda, to'g'rimi? Chet elda. Amerikaga oilasi bilan dam olgani ketdi. Green card yutib olishdi menimcha. Green card yutib olishdi. Green card yutib olishdi deb eshitdim men. O'zi ham aytgani yo'q-u, nu ketaman deb bir telefonda qo'ng'iroqlashdik. Mayli, mayli, unga cho'chishamiz dedik, lekin ketib yuribdi oilasi bilan. Moddiy qiyinchilik masalasida, misol uchun bu sir emas, yaqin o'tmishda haqiqatan mana kinoga e'tibor u darajada bo'lmaganligi uchun hozir endi vaziyat boshqacha, kundan kunga kinoga e'tibor kuchayapti. Hattoki davlat hisobidan 20 dan ortiq filmga buyurtma berildi. Hozir mutlaqo boshqa, lekin yaqin o'tmishda juda haqiqatan ayanchli holda edi. Pul tomonlama. Sizda qanaqadir shunaqa muammo bo'lmaganmi? Chunki sizlar misol uchun ancha yildan beri faoliyat yuritib kelyapsiz. Pul tomonlama demoqchimisiz? Endi pul moddiy jihatdan to'g'ri muammo bo'ladi. Har kimga qancha kam desa ham uni yetmaydi-ku, shunaqa deb tuyuladi. Lekin o'z ishini ustalari menimcha moddiy jihatdan hech qachon qiynalmaydi. Endi men aytmoqchi emasman, o'z ishimni ustasiman va men moddiy jihatdan qiynalmayman. Hamma moddiy jihatdan qiynaladi. Hamma. Yo'q, bu hayot. Bu hayot. Lekin o'z ishini ustalari xohlagan kasb bo'lsin, u tikuvchi bo'lsin, u poyabzal tikadigan bo'lsin, xoh u usta bo'lsin, xoh u mashina tuzatadigan usta bo'lsin, aktyor, rejissyor, doktor bo'lsin, agar o'z ishini ustasi bo'lsa, u hech qachon moddiy jihatdan qiynalmaydi. Shu. Shu fikrim. Kinoni tark etmoqchimasizmi? Yo, yo, men tark etdim. Kino mana O'zbekistonda tark etadi kim aytdi? Hech kim ta bular g'alati savollar beryaptilar. Buni mana shu Firuza aka yomon savollar beryaptilar. To'g'rimi o'qidingmi bola? Men kinoni tark etibdi. O'shanga bularga savol berdim. Nimaga tark etdi? Moddiy qiyinchiliklar tufayli. Bularda bo'lmadimi moddiy qiyinchilik deb so'radim. Bo'ldi dedilar. Nimaga tark etmayapsizlar deyapman. Yo, endi film aybdor emas u moddiy jihatdan anaqa bo'lishi, menda muammo bo'lishi film aybdor emas. Bu meni kasbim, men kasbimni sevaman. Menga juda yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa qiladi. Kim qanaqa kino oladi. Umrimizni oxirigacha baribir ijodkorimiz, mana Ozod aka, Lola, umrimizni oxirigacha men bilan bilmadim. Men ijodkor bo'lib qolaman. Endi Ozod aka kelgani ham yaxshi bo'ldi. Mana Istanbullik milliarder. Milliarder. Filmini birgalikda suratga olyapsizlar. Adashmasak, adashmaymiz. Shunaqa. Shu haqida ham gapirib beringlar. Chunki Istanbullik milliarder. Bizlar hozir nomi juda ham bir kassabob deymizmi, shunaqa ham keyin Istanbulda o'lnayapti. Juda rasmlari ham bir allambalo xarakterli rasmlar ekan. O'sha uchun endi o'zlaridan. Xo'sh, Istanbullik milliarder to'g'risida gapiradigan bo'lsam, Lola bu yerdan ketib turish kerak. Mana shu o'ylayapsizmi? Hazillashdim. Mana shu o'ylayapsizmi? Bu shunchalik hazil. Kadrga fayl yuritib turasiz, ancha yuritib turasiz. Istanbullik milliarder o'zini nomi bilan milliarder deb nomladi. Ilohim prodyuserimizga milliard pullar olib kelsin va mana shu oqibatida Asqar de aktyorlarimiz tark etmasin kinoni. Lola sizni chaqirishyapti. Ha, hozir. Xullas, filmimizni qanday chiqishini avvalo tomoshabin baho beradi. Biz harakatdamiz hozir va biz hozir syomkaga biroz shoshib turibmiz. Bu haqda to'liq to'xtalamiz tez kunda. Film uz orqali mana shu lavhalarni davom ettiramiz. Rahmat katta. Xo'p, rahmat. Xo'p, boshlaymizmi?